Xo'p, yana bir bor hammaga assalomu alaykum deymiz. Tahlillarimizni davom ettiramiz. Menimcha eshitilyapti ovoz. Xo'p, birinchi o'rinda albatta dollar indeksidan boshlab tahlillarni qilish kerak deb o'ylayman. Bilasiz, chunki dollar indeksi bozorning yuragi. Buni ko'rmasdan turib, tilla va boshqalarga tahlil berish ozgina qiyin masala. O'shaning uchun nimalar bo'lganda, nimalar kutilyapti degan savollarga birgalikda javob topamiz. Birinchi o'rinda o'sha bizada trendlar buzilishi, ichki struktura kichik bo'lsa, razvorot boshlagandan keyin eng katta kutilma, ya'ni kutayotgan nuqtamiz bu mana bu nuqtadagi 99,500 deb aytib o'tganim, 99,500 narx oraliga bozor kelishi, yana kichik bo'lsa range qilib va mana shu nuqtadan keyin maksimum nuqtani buzib o'tkazadigan bo'lsa, biz yana davomiy tendensiyani buyga ko'rsak bo'ladi. Tendensiyani buyga ko'rsak bo'ladi va bu holatda o'zida tilla selga qarab olib ketadi. Agarda oqim shu ssenariyda yuqori maksimum nuqtamizni kichik strukturani buzmaydigan bo'lsa, davomiy selga harakat etaveradi va katta ehtimol bilan bizlarni 97,500 va agar glavniy judayam kuchli oqim ssenariysi bizani quvib boraversa, ya'ni dollar qadri sizlanishda davom etadigan bo'lsa, biz albatta minimum nuqtalarni sinishini kutsak bo'ladi. Bu albatta 95-700 narxlargacha bozorni yana qaytib kelishi mumkinligidan signal bo'la oladi va qaytib keladigan bo'lsa, albatta biz o'sha minimum nuqtani sinishligini va kuchli oqim atkat va yana davomiy selga qarab ketishligi mumkinligini ko'rsak bo'ladi. Bu holatda biz balki tillarni qaytadan o'sha 5000, 5600 kerak bo'ladigan bo'lsa, 6000 narxlarga qayta chiqish mumkinligini kuzatsak bo'ladi. O'shaning uchun ham bozorda juda ham har xil ssenariy ko'p. O'sha kutilmalar juda ham ko'pligi uchun uzoq muddatli tahlillarni qilish kerak. Qisqa muddatda o'zgaruvchan bo'ladi, uzoq muddatda aniqroq signal beradi. Demak, imbalans qoplandi. Imbalans qoplangandan keyin o'sha minimum nuqta hozircha kuchga ega bo'lib turibdi. Agar maksimum nuqtani buzib o'tadigan bo'lsa, biz razvorot modelini bemalol ko'ramiz va agar tendensiya davom ettiraveradigan bo'lsa, biz tillarni yana davomiy buyga uchishini ko'rsak bo'ladi. Xo'p, tillardagi holatlarga keltiradigan bo'lsak, tillar nima qilyapti? O'sha Fibonacci, albatta Fibonacci juda ham bizada yaxshi ishlab beryapti. Kichik bo'lsa-da 123 dan qaytish nuqtasi va 161 pauza qildirgan nuqtasi bo'lyapti bizada. Endi biz kutilayotgan nuqta uzoq muddatli agar endi Fibonacci'ni bu ssenariyda tortsa ham bo'ladi, mana bu yerdagi ssenariyda ham tortsa bo'ladi. Endi hammani o'ziga bog'liq tortish. Mana bu nuqtasini ham tortib bergan edim, eslarda bo'ladigan bo'lsa. Bu nuqta bo'yicha ham mana 161 ga berib qaytuvdi. Keyingi o'sishi 194 deb aytgan edik. Shuning uchun bunaqa tortishingiz ham xato emas yoki mana bu nuqtadan tortadigan bo'lsangiz, bu ham xato hisoblanmaydi. Endi bu o'zingizni ixtiyoringiz hisoblanadi. Endi agar tendensiya davom etadigan bo'lsa, men bejizga aytib o'tmadim, bu qo'yib turib uzoq muddatga tagidan alifga qilib boraverish kerak deb o'ylayman. Chunki agar biz bilmaymiz tillarni imini qayta razvorot qilib qaytishligini va kuchli tendensiya o'sish davom etadigan bo'lsa, katta ehtimol bilan birinchi yurish 4500 nuqtadan 4611 oraligacha, mana bu nuqtagacha bozor chiqib borishi mumkin bo'ladi agar davomiy turadigan bo'lsa. Chunki hafta degan bayda yopildi va kuchli tendensiya o'sish ssenariysi olib boradigan bo'lsa, biz mana shu narsani kutsak bo'ladi va ikkinchisi va juda ham o'sha kutilayotgan uzoq muddatda yaxshiroq yurish berishi mumkin bo'lgan, hamma xohlayotgan o'sha zona bu 4900 zona bo'ladi. Albatta 4854 dan 4905 zonagacha bo'ladi. Bu nuqta uzoq muddat agarda shu ssenariyda kuchli bosim ostida qolib turib, narx impuls bilan tepaga harakat qilishda davom etadigan bo'lsa, mana shu nuqtagacha ham bozor chiqib berishi mumkin. Balki mana shu nuqtadan keyin kichik razvorot emas, kattaroq atkat bo'lishi mumkin. Kattaroq atkatdan keyin balki bu holatidan keyin bozor katta impuls bilan yuqoriga harakat qilib yuborar. Demak, hozirgi holati mana shundan iborat. Agarda bozor buyga o'sadigan bo'lsa, mana shu ssenariy. Agar mabodo razvorot model beradigan bo'lsa, balki razvorot qilishni boshlaydigan bo'lsa, qachon qilishi mumkin degan savollar kelib tushyapti. Albatta qilishi mumkin, chunki hozirgi turgan qo'llab-quvvatlash zonamiz ham o'sha padeshga berayotgan zona ham juda ham kuchli. Ko'rdik bu narsani. Даже hattoki Nofarimda katta impuls bergan bo'lsa, shu nuqtani o'zidan bozor qaytarishga muvaffaq bo'ldi va agar razvorot beradigan bo'lsa, o'sha H4 time frame'larda maksimumlarni buzmasdan qaytishni boshlaydigan bo'lsa, kichik struktura bo'yicha mana bu yerdagi minimumimizni sindirib yuborsa, ana undan keyin bozor har qanday harakatidan kichkina bo'lsa-da selga harakat pozitsiyasida ishlab ko'rsa bo'ladi. To o'sha minimumni sindirgandan keyin mana bu harakatidan selga harakat qilib ko'rsa bo'ladi va sell ssenariy qayerda bo'ladi? Sell ssenariy albatta biz o'sha haftalik time frame'ni oladigan bo'lsak, haftalik time frame'da o'rtacha bilamiz yapon shamchasining 50%, 50%, ya'ni bitta katta impulsli bozor o'sish qilgan bo'lsa,
Hozir kuchli impuls, bitta impuls qilgan bo'lsa, buni o'rtacha 50% mana bu qism как раз bezib bitgan moli balki uchib ketib qolishi ham mumkin. 50% откатini bozor qoplab berib, 50% откатini balki haftalikda qoplab berib turib, boshqasiga kirib ketdik. 50% откатini qoplab berib turib, ana undan keyingi haftalikda yana kuchli impuls bilan yana ssenariy davom ettirib yuborish mumkin. Endi bu bozor ixtiyori, bozor xohishi. Man o'sha agarda mabodo откат 50% откат bo'ladigan bo'lsa ham, bu CPI'da bo'ladi deb o'ylayapman. Ya'ni hamma kuchini balki dollar CPI'ga saqlab qo'ydi. Chunki dollar zaiflashi, inflyatsiya oshayotganligini ifoda beradi va inflyatsiyada katta ehtimol bilan dollar uchun ijobiy variantlarni ko'rib chiqsa kerak deb o'ylayman. O'shaning uchun agar shpilka qilib yubormasa, ikki tomonga o'sha kundaqa ssenariy qilmasa, ya'ni Nofarmdagi birinchi kuchli impuls bilan pastga 150 pips откат berib turib qulab, undan keyin bayga kuchli o'sib ketganday holatni yuzaga keltirmasa, biz CPI'da balki tillarni selini ko'rsak bo'ladi. Hozirdagi fikrimiz mana shundan iborat bo'ladi. Demak, bozor откат nuqtasini ko'rdik. 50% ga qaytib bo'ladigan bo'lsa, 4180 narx oraligacha bo'ladi. Yo'q, yana ham kuchli qaytaman deydigan bo'lsa, balki imbalans nuqtalarimizni ham aytib o'tgan edim. Bu holatda hozirgi mana bunaqa qo'yganimda hozir selga tushib turib keyin o'sib ketadigan holat emas. Hozir tendensiya bayda. Bayda aytgandek minimum nuqtani sindiradigan bo'lsa, biz mana shunaqangi kuchli откат keyin o'sishni ko'rsak bo'ladi. Ungacha hozir aniq bitta fikr bildirish juda ham qiyin, chunki tendensiya bayda. Selga bezubitga va selga stop losssiz yoki quote lotda uzoq muddatga kirib qo'yishga ozgina ehtiyot bo'lib turasizlar, chunki struktura o'zgartirgandan keyin, selga nazorat qilgandan keyin savdo qilgan yaxshiroq deb o'ylayman. Bilasizlar, men o'zim ko'proq bayda savdo qilaman. O'shaning uchun ham bitimlar hali yopilmagan, uzoq muddatli bitimlar turibdi. Balki uzoqroq balki usharmiz, ya'ni 5000, 6000 narxlargacha. Endi xohishga qaraymiz. Chunki risk qiladigan nima deydi, pulga muhtojlik yoki garit deydi-ku, garit qiladigan joyi bo'lmayotganligi uchun hech narsa yutqizmayman, yutqizadi. Ya'ni pastga tushib turib bezib yutgan oladigan bo'lsa ham baribir foydada bo'laman. Dальше tushib ketadigan bo'lsa, kattaroq foydada bo'laman. Foyda qancha bo'ldi qiziqayotgan insonlarga hozircha aytmay turaman. Xudo xohlasa bitimlarni hammasini yopganimdan keyin ko'rsatib o'taman. Omadinglarni bersin, bitta to'plab qo'yasizlar, ko'z tegmasin deb albatta, chunki salkam 4000, 3000 pipsdan ko'proq 3500 pipsga yaqin bitimlarni ushlab boryapmiz. 3300, 3400 pips bitimlar ushlayapti va hali bu yerga yopish niyatim yo'q. Kamida 5000, 5500 kerak bo'lsa bir 10000 pips ham ushlashim mumkin bo'ladi. Aytib o'tganimdek, bizaga garit qilayotgan joyi yo'q. O'shaning uchun hech narsa yutqizmaymiz. Просто sabr qilib, o'sha sabr degan hissiyotimizni shakllantirib, uzoq muddatga ushlasak bo'ldi. Qolganlarga motivatsiya bo'ladi degan umiddaman. Hammaga rahmat, omadinglarni bersin.